qirg'iziston prezidenti soronbay jeenbekovning brusselga rasmiy safari boshlanadi o'n birinchi o'n ikkinchi aprelga belgilangan safar vaqtida davlat rahbari yevropa ittifoqining yetakchilari bilan uchrashadi bu kunlarda jeenbekov yevropa ittifoqi prezidenti donald tusk yevropa komissiyasining prezidenti jan klod yunker yevropa parlamenti raisi va ittifoqning xalqaro ishlar va xavfsizlik siyosati bo'yicha oliy vakili federiko magerini bilan uchrashish kutilmoqda qirg'iziston prezidenti bryusselga turkiyadan boradi to'qqizinchi o'ninchi aprel kunlari mazkur o'lkada rasmiy ish safarida bo'lib turk prezidenti hukumat rahbari milliy kengash raisi bilan uchrashgan birgalikda bir qancha hujjatlar imzolangan respublika maktablarida qirg'iz va rus tili darslari bo'yicha soatlar qisqartirilmaydi ta'kidlab o'tsak ijtimoiy tarmoqda maktablarda mazkur fanlarning soati deyarli ikki marta kamayib uning o'rniga chet tillari bo'yicha darslar soatini ko'paytirish rejalashtirilayotgani haqida ma'lumot tarqagan fan va ta'lim ministrligi tushuntirishicha bu akademik yeliseysining shaxsiy loyihasi bo'lib gazetalarning biriga e'lon qilingan u muassasaning koordinatsiya kengashi tomonidan qaralib qabul qilinmagan shu sababli maktablardagi ba'zi o'quv rejasi o'zgartirilmaydi deb bildirishdi ministerlikdan hukumat rahbari sapar isaqov topshirilgan vazifalar talabdagiday bajarilmagani uchun bir necha xodimlarga hayfsan e'lon qildi bunga bishkek shahar issiqlik elektr markazidagi voqeaning sabablarini aniqlash bo'yicha muassasalararo komissiyaning xulosasi asos bo'lgan premyer ministr sapar isaqovning buyrug'i bilan yengil sanoat energetika va yer xazinasidan foydalanish bo'yicha davlat qo'mitasining raisi ulanbek risqulovga uning o'rinbosari azamat omorovga hukumat qoshidagi ekologiya va texnika xavfsizligi bo'yicha davlat inspeksiyasi direktorining o'rinbosari bo'lot jusiyevga hayfsan e'lon qilindi aybek qaliyev milliy energiy holding kompaniyasi raisi lavozimidan bo'shatildi bu haqda davlat mulkni boshqarish fondining matbuot xizmati o'ninchi aprelda xabar qildi hukumatga qarashli davlat mulkni boshqarish fondi milliy energiya holding ustaviga ko'ra chiqarilgan qarorni va qaliyevning o'zi ishdan ketishi haqida yozgan arizasi asosida u xizmatdan bo'shatildi aybek qaliyevning o'rniga erali qo'zibayev rais vazifasini bajaruvchi bo'lib tayinlandi avval u yetakchi o'rinbosari bo'lgan eslatib o'tsak qaliyev Kaleif... bu lavozimga ikki ming o'n oltinchi yilning yanvarida kelgan premyer ministr sapar isaqov o'ninchi aprelda aybek qaliyevni ishdan bo'shatishni taklif qilgan bosh prokuror indira jo'ldibayeva xizmatdan ketdi jog'orqi kengesh qo'mitasi prezident so'ronbay jeenbekovni bosh prokuror xizmatidan olish haqidagi taklifini o'ninchi aprelda ko'rib chiqib ko'pchilikni ovozi bilan qo'llagan o'tgan juma kuni parlamentdagi atameken va respublika ota jurt fraksiyalari bosh prokuror indira jo'ldibayevani ikki ming o'n yettinchi yildagi faoliyatini qanoatlantirarli emas deb topgan fraksiyalar yig'inida jo'ldibayeva ishtirok etmagan uning o'rinbosari bokunbay qazaqov deputatlarga bosh prokuror kasal ekanini aytgan bugun yog'orqi kengash yig'iniga jo'ldibayeva kelmagan o'sh oblastidagi kampiraobod suv ombori o'zbekistonga o'tmagan bunday ma'lumotni chegara xizmati bildirdi ularning aytishicha suv ombori qaysi davlatga tegishli ekanligi aniqlanmagan xalqni xavotirga solgan chegara belgilari xavfsizlikni ta'minlash maqsadida qo'yilgan mahalliy yashovchilar bunga qanday fikrda muxbirimiz bilib qaytgan bu kabi ogohlantirish taxtalari shu oyning boshida o'zgandagi boshtepa qishloq hukumatidagi ulush yerlarga qo'yilgan oradan ko'p o'tmasdan mahalliylar <laughs> orasida <laughs> kampirobod suv ombori <laughs> bilan ulush yerlar <laughs> ham qo'shni davlatga o'tib ketdi degan mishmishlar tarqagan shunda ham yashovchilar kampirobod suv ombori o'zbekistonga o'tib ketdimikin degan gumonda shu sababli mahalliy hukumat qashqaterak yashovchilari bilan uchrashuv o'tkazgan intimoq chegara zastavasi keldi men bordim el tushundirishdan yurgizib,

малыңарды жайып жүре жүрө бересиңер өзүңөр кадимкидей бұл жаққа сіздер қасқа кашка тұрғындары тургундары кадимкидей жүрө бересиңер болгону сырттан келген адамдар кирбейт мүмкін емес бұл жерге ошондой түшүндүрмөнү берип анан эл анда біз түшүндүк біз жүре берет екенбіз кадимкидей емі елде бирок күмөн болды ушинтип ушинтип барып тұрып кейін өтіп кетпейби деп ошоны боюнча кптн кооптонуу болду эми азыр кийин өтүп кетпейби өзбекстанга может быйыл может быйылдан кийин davlat chegara xizmati xavfsizlrashga asos yo'q ekanini aytishadi hozircha qirg'iziston va o'zbekiston orasidagi hukumatlararo komissiya kampirobod su ombori qaysi tomonga tegishli ekanini aniqlashmadi көрсөтүлгөн aymoqda mamlakatlik чек ара ушул күнгө чейин такталган эмес эки тарапта такталбаган аймакка эч ким кирбегендиги тууралуу макулдашуу бекитилген ошондуктан ал жерге эч бир тараптын жарандары чек арачылары эч ким киргенге акысы жок

Хилалаш Урвайн, Марат Акимбек оғылы, Нурсултан Абдикерим оғылы, ұнтымақ. ikki ming o'n sakkizinchi yilda haj safariga boruvchi fuqarolarning to'lovlarini qabul qilish o'n uchinchi aprelda yakunlanadi bu haqda muftiyatdan bildirishdi haj safariga borishni niyat qilgan fuqarolar hududda navbatda turish uchun besh yuz aqsh dollari va ming so'm to'lab hujjatlarni talabga ko'ra to'liq topshirishi kerak shuningdek elektron ro'yxatdan o'tib haj safariga borish imkonini olgan nomzodlar kalkulyatsiyada ko'rsatilgan ikki ming sakkiz yuz to'qson aqsh dollaridan qolgan ikki ming uch yuz to'qson aqsh dollarini o'n uchinchi aprel kuni rsk bankining ish vaqti bitgunga qadar to'lashlari zarur agar fuqarolar haj safari uchun barcha to'lovlarni ko'rsatilgan muddatdan kechiktirgan vaqtda to'lasa ro'yxatdan chetlatiladi o'n uchinchi aprelda o'shda bahorgi umumiy yengil atletika bo'yicha yugurish bo'ladi bu haqda o'sh shahar meriyasining matbuot xizmati bildirdi ma'lumotga ko'ra unga o'sh shahridagi muassasa ishxonalarining yetakchilari xodimlari talabalar maktab o'quvchilari sog'liqni saqlash va kuch tizimi xodimlari ishtirok etadi yugurish erkaklar va ayollar orasida o'n to'rt turga bo'linib ishtirokchilar to'rt yuz besh yuz bir yarim ikki ming ikki yuz metr oraliqqa yugurishadi g'oliblar o'sh shahar jismoniy tarbiya va sport qo'mitasining diplomlari faxriy yorliqlari va qimmatbaho sovg'alari bilan taqdirlanadi tadbirning maqsadi sportni xalq orasida targ'ib qilish ularni sport bilan shug'ullanishga undash bo'lib hisoblanadi